Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tangem 3 million dollarlik serialni O'zbekiston xalqiga hadya etdi. O'zbekiston Koreya Respublikasidagi turistik brend elchisi, mashhur Saroy javohiri teleserialidagi Tangem rol ijrochisi Li Yon o'z ishtirokidagi yangi serialni O'zbekistonga hadya qildi. Bu haqda Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi xabar bermoqda. Bosh vazir o'rinbosari Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi Aziz Abduhakimovning ma'lum qilishicha, mamlakatimizning Janubiy Koreyadagi elchixonasida O'zbekistonning Koreyadagi turistik brend elchisi taniqli aktrisa Li Yon E hamda Group and kompaniya raisi Byon Ju Son bilan uchrashuv bo'lib o'tgan. Uchrashuvda aktrisa butun dunyodagi koronavirus bilan bog'liq pandemiya sabab aprel oyida O'zbekistonga kela olmasligini afsus bilan qayd etib, COVID-19 bilan bog'liq vaziyat normallashgandan so'ng prodyuser Byon Ju Son bilan albatta mamlakatimizga tashrif buyurishini ma'lum qilgan. Aktrisa O'zbekistonning boy madaniyati, merosi va diqqatiga sazovor maskanlari bilan yaqindan tanishning maqsad qilgani, shuningdek mamlakatimiz turistik brendini targ'ib qilishda davom etishini alohida ta'kidlagan. Uchrashuv davomida Li Yon E O'zbekiston xalqiga o'zi bosh rolni ijro etgan Saimdam rang-barang xotiralar nomli serialni beminnat asosida hadya qilgan. Ushbu aktrisa serial ayni damda aksariyat vaqtni uyda o'tkazayotgan O'zbekiston aholisiga vaqtni mazmunli o'tkazishga yordam beradi deya umid bildirgan. Ta'kidlash joizki, hozirda O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi bilan birgalikda filmni tarjima va dublyaj qilishga doir ishlar olib borilmoqda. Ushbu jarayonlar o'z yakuniga yetganidan so'ng serial tomoshabinlar e'tiboriga havola etiladi. Ma'lumot uchun Saimdam rang-barang xotiralar Janubiy Koreyaning 30 seriyali dramasi bo'lib, koreyalik mashhur musavvir, xattot va shoir Shin Saimdan hayoti va faoliyati haqida hikoya qiladi. Koreya Respublikasining 50 ming won nominalli eng yirik banknotasidan uning tasviri aks ettirilgan. Mazkur serial 2017 yilda Janubiy Koreyaning SBS telekanalida efirga uzatilgan. Shundan so'ng Xitoy, Yaponiya, Singapur, Malayziya, Tailand va boshqa mamlakatlarning teleradio kompaniyasi uning o'rtada 3 million AQSh dollar evaziga translyatsiya qilish huquqiga qo'lga kiritgan.